Nimaga Yevropa Xitoydan yuk olib kelayotganda zavod bergan hujjatlarni ikkiri-chikkirigacha tekshirish kerak? Uni birinchi asosiy sababi shu yukingiz haqida to'liq ma'lumot bo'lishi kerak. Yukingizni kod TNVda u haqida, xususiyat haqida ma'lumotlar, netto, bruttosi, og'irligi va qiymat haqida to'liq ma'lumot bo'lishi kerak. Agar bu bo'lmasa, yo'lda aniq muammo bo'ladi. Chegarada yoki O'zbekiston kelganda yuk rastamoshiy qilish jarayonida aniq katta muammolar bo'ladi. Netto, bruttolar nima shunda aka? Netto bu yukka to'liq vazni. Korobkasiz hech qanaqa o'ramsiz to'liq vazni. Brutto bu korobkasi bilan yonida o'ramda yashida bo'lishi mumkin. Shu bilan qo'shilgan vazni brutto vazn hisoblanadi. Ikkinchi eng katta asosiy sababi kontraktlar. Kontraktlar to'liq bo'lishi kerak. O'sha kontraktda yukingiz jo'natuvchi haqida, hujjatlari haqidagi ma'lumotlar to'liq bir xil bo'lishi kerak. Kod TNVda u haqida chiqargan pulingiz yoki endi chiqarmoqchi bo'lgan pulingiz haqida ma'lumotlar to'liq bo'lishi kerak. Nimaga unaqa bo'lishi kerak? To'liq. Ya'ni qanaqadir kamchilik bo'lsa nima bo'ladi? Kamchilik bo'lsa, kelgandan keyin tashqi savdo kontrakti asosiy vazifa rol o'ynaydi. Pul chiqarganingiz yoki siz pul chiqargansiz, lekin mol kelmagan, lekin pul chiqarmagansiz yoki mol kelgan, keyinchalik rasmiy jarayonda firmani tekshirish jarayonlarida muammo bo'ladi.